Assalomu alaykum. Sizlarga savolimiz bor edi. Qarshi kameraga olyapti. Qiyin savol emas, oddiy savol. Louis Vuittondan uchta atir nomini sanab bersangiz, Ayub Attordan bitta atir hadya qilamiz. Imaginationni bilaman. Agar Pacific Ocean. Google'dan qarasam. No! God, please, no! No! Google'dan qarash mumkinmi? No! Yo'q, shuni topolmadim. Topolmadingizmi? Instagramingiz bormi? Bor. Ayub Attorga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Obuna bo'la olasizmi? Louis Vuittondan uchta atir sanab bersangiz, bitta atir sizlarga hadya qilamiz. Agar bilmasangiz, telefon qilib so'rashingiz mumkin. Faqat ular beshtasini aytishlari kerak. А, типа название, nomi kerak-da? Да. Алло, Аза. Привет, короче, срочно тут вопрос. Ты знаешь три названия Louis Vuitton духи? Beshta, beshta. А, beshta ekan. Beshta? Да, beshta название kerak Louis Vuitton dan духи. Не, я не знаю. Instagramingiz bormi? Да. Ayub Attorga obuna bo'lganmisiz? Наверное, нет. Хорошо, спасибо. Sog' До bo'ling. свидания. Aha. Assalomu alaykum. Savolimiz bor edi. Qarshi emasmisizlar? Qiyin savol emas, atir yutib olishingiz mumkin. Yo'q, qarang, Louis Vuittondan uchta atir ismini aytib bersanglar, bitta Ayub Attordan atir sizlarga hadya. Louis Vuittondan Ha, uchta atir aytib bersa. Imagination, Symphonia, keyin California. Mana bitta atir. Ayub Attorga obuna bo'lganmisiz? Instagramingiz bormi? Telefonim olmadim. Ha, olmadingizmi? Uzr. Rahmat kattakon, yaxshi kunlaringizni ishlating. Ko'rib turganingizdek, bugungi videoda g'oliblar sonini bittaga aniqladik. Umid qilamizki, keyingi videoda g'oliblar soni o'sishiga harakat qilamiz. Shuning uchun bizani kuzatishda davom etinglar, Ayub Attor va Ayminaga obuna bo'linglar.